Notiqlik bu shunday san'atki, undan juda ham keng holatda foydalanish mumkin. Nutqda so'zlarni tanlab gapirish juda ham muhim hisoblanadi. Gap faqatgina sizni so'zlab turgan nutqingizda emas, ohangga ham bog'liq hisoblanadi. Nutqdagi holatda kim bilan qayerda suhbatlashayotgan paytingizda sizni o'sha joyingiz, hududingiz, auditoriyangiz, so'zlab turgan insonlaringizga qarab, mavzuga qarab so'zlarni to'g'ri tanlash juda ham muhim sanaladi. Tasavvur qiling. Deylik, uyda yurish uchun qulay kiyimlarda yuramiz. To'g'rimi? Deylik, biror bir nozikroq mehmonga chaqirilsak yoki biror bir bazmga borsak ham oqshom liboslarimiz alohida turadi. Sport bilan shug'ullanish uchun ham bizda talaygina kiyimlar mavjud. Oshxona uchun alohida. Notiqlik ham xuddi shunday. So'zlar xuddi shunday saralanadi. Mavzular shunday saralanadi. Siz qayerda, deylik, uyda suhbatlashish nutqingiz bilan jamiyatda suhbatlashish nutqingizni farqi bo'lishi kerak. Do'stingiz bilan suhbatlashganda farq bo'lishi kerak, mijozlaringiz bilan suhbatlashganda farq bo'lishi kerak. Har biri xuddi liboslarni tanlaganingiz kabi, nutqda ham xuddi shunday tanlash alohida ahamiyat kasb etadi. Bu notiqlikdagi eng ustuvor holatlardan biri hisoblanadi.